Robiya, senda gapim bor. O'tir, gaplashib olaylik. Ol meni, kapalagim, mendan uzoqlarga uchma. Ol meni, kapalagim, daydi shamollar. Sen o'zingga to'q oilani farzandisan. Man bilan bir umr qiynalib yurishingni xohlamayman. Hamma narsamdan ayrildim, ko'rding. Hozirgi topayotgan pulim zo'rg'a o'zimga yetyapti. Ertaga man xohlamayman adang gap qilishini, uydagilaring gap qilishini. Topolmayapsan, boqolmayapsan. Bizani yo'limiz boshqa boshqa. Man shu qarorga keldim. Ajrashamiz. Farruh aka, Alloh boylikni berib sinaydi, olib sinaydi. Berganda qanaqa xursand bo'lsangiz, olganda ham shunaqa xursand bo'lishingiz kerak. Man sizni yomon kunda ham, yaxshi kunda ham oldingizdaman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Man hech qayerga ketmayman. Hamma gaplaring to'g'ri, lekin hamma ham sendek o'ylamaydi.